Hozirgi paytda Barselonada eng zo'r o'yinchi kim? Aynan hozirmi? Ha. Yamal bilan Pedrida. Yo'q, bittasini tanlaysiz. A, bittasi bo'lishi kerak. Yamal bo'lib qolsa, mayli. Ikkinchisi, Liverpuldachi? A, Liverpulda Szoboszlay, so'zsiz, hamma o'yinda tushyapti, shtraflardan ham zo'r tiqyapti. Uchinchisi, Arsenalda? Arsenalda Saka. Xo'p, to'rtinchisi, Chelsida? Chelsida Palmer. Travmada ozgincha ko'rinmay qoldi, lekin qaytishi bilan birinchi o'yinda gol urdi Palmer. Beshinchisi, PSJda? PSJda Dembele. Liga Chempionlar oldi, Oltin to'pni oldi, The Bestni oldi, bo'ldi, Dembele. Oltinchisi, Bavariya? Bavariyada Keyn. O'zi Bavariyani eng zo'r transferlardan bittasi Keyn. Ikkinchi o'rinda Dias, birinchi o'ringa hozir Keynni qo'yaman. Yettinchisi, Real Madrid? Real Madridda Mbappe har bitta o'yinda gol uryapti, kamida bitta tushgan o'yinida. Manimcha, bu yilgi Oltin to'p sohibi bilan ichida bo'ladi. Endi oladimi, olmaydimi, bilmayman, lekin uchtasidan bittasi bo'ladi. Xo'p, eng oxirgisi, Manchester Citydachi? Cityda o'zi so'zsiz Husanov, boshqasi yo'q biz uchun. Bu faqatgina mani tanlovim. Sizni tanlovingiz qanday bo'lardi, kommentariyaga yozib qoldiring. Layk bosish esdan chiqmasin. Hammaga Hammaga rahmat.